Kimdir bormagan bu yerda? Kim bor ekan? Voy. Assalomu alaykum. Mashinam buzilib qoldi, yordam ber. Endi nima qilaman? Yuragim seni so'raydi, ne qilay tushunmasa. Ko'zlarim sensiz yashashimga afsus ko'nmasa. Orzular nega endi biz o'ylaganday bo'lmasa. Sen sevsan, u sendek sevmasa, sevmasa. Meni dardim ichimda qolib ketdi, qolib ketdi. Yomonchi yor yuragimni olib ketdi, olib ketdi. Muhabbatim osmonlarga uchib ketdi, uchib ketdi. Ko'ngillar suv sendi, sendan sovib ketdi, sovib ketdi. Mayli, meni unutdim, unutdim, unut. Mayli, biz bo'la olmadik majnunu. Layli, ajralamiz nechun nimalar. Mayli, mayli. Yuraksizlikka asta qo'nadi, dard ketib baxtli kunlar ham sezaman keladi. Orzular o'shanda men istaganday bo'ladi. Men sevsam, u mendek sevadi, sevadi. Meni yaxshi ko'radi deb o'ylayapsanmi? Bu qiz ko'chadagi daydi itlarga rahmi keladi. Bir ikki boshini siraydi, keyin o'tib ketaveradi. Daydi it daydi itligicha qolaveradi. Senga hammasini tushuntiraman. Men mana shunday uyda yashayman. Senlar u hashamatli binolarda yashaysizlar. Nega bu yerga kelding? Niyating nima o'zi? Meni ko'ryapsanmi? Mana shunday uylarda yashayman. Tushunyapsanmi? Senlar bilan bizning yashash turmushimiz boshqa. Sen boshqa, men boshqa, sizlar boshqa. Ket bu yerdan. Qayta bu yerga qadamingni bosma. Tushunyapsanmi? Qadamingni bosma. Ket! Ertaga fotiham. Kech qolmagin, xo'p? Kutaman. Qara, lekin ki... yaxshimisan? Yo'q, kech. Qaysi kuniga kelsam ekan? Qizilimni kiyib chet elga borib keldim. Shartnomalari bor edi. Menimcha qizilim yarasi kerak. Ha, bugun qaytdim. O'zing ko'rinmay ketding. Tinchlikmi? Bo'pti, bo'pti, tushundim. Hozir ishlarimni bitirib olib o'taman.